Assalomu alaykum, Sports o'zining YouTube sahifasi kuzatuvchilari. Bizda eksklyuziv intervyular davom etadi. Bizda bugungi mehmon o'zi tugagan bo'lsa-da, mashmashalari tugamagan olimpiadada shov-shuv ko'targan bokschi qizimiz Sitora Turdibekova. Assalomu alaykum, Sitora opa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Intervyuga, taklifimizga rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Taklif qilganlaringiz uchun kattakon rahmat sizlarga. Sizga ham rahmat. Charchamasdan yetib keldingizmi? Qiynalmasdan? Yo'q, yaxshi. Ayni paytda nimalar bilan bandsiz? Ayni paytda mashg'ulotlarni boshlaganmiz. Mashg'ulotlar bilan. Mana hozir ko'plab tadbirlarda ko'ryapmiz sizni, intervyularda ko'ryapmiz. Davlat tadbirlari, xususiy tadbirlar, bundan tashqari mana saytlarga intervyular beryapsiz. Bu shunga o'xshash tadbirlar sportchini charchatib qo'ymayaptimi hozirgi paytda? Yo'q, umuman xalaqit bergan yo'q. Mashg'ulotdan so'ng dam oladigan bo'sh vaqtimizga to'g'rilab kelishgan holda tadbirlarni, intervyularni bo'sh vaqt o'tkazamiz. Biz o'zi aslida bu intervyuni olimpiadadan oldin olishimiz kerak edi. O'shanda federatsiyaga borganimizda sizlarga vaqt yetmay qolgan edi. To'rtta sportchiga reja qilgan intervyumiz ikkitasi bilan cheklanib, qolgan ikkitasini olimpiadadan keyinga olib qo'ygan edik. Va bugunga nasib qilgan ekan ushbu intervyu. Oddiy savol bilan boshlaymiz. Ayni paytda juda ko'p muhokamalar bo'lyapti, aynan sizning olimpiadadagi ishtirokingiz. Keling shu haqda birinchi boshlasak. Olimpiadada ishtirok, borish, u yerda qatnashish, olimpiadani boshqa xalqaro musobaqalar, jahon chempionati, Osiyo chempionati, Osiyo o'yinlaridan farqi nimada ekan? Olimpiada bu o'ta katta nufuzli musobaqa bo'lib, bunga butun dunyodan hamma juda katta tayyorgarlik ko'radi bunga. Biz ham shu o'rinda yaxshi tayyorgarlik ko'rib bordik. Bordik, shaharchaga joylashib, yaxshi kayfiyatda hammasini boshlagandik. Bu yerda moslashish qanaqa bo'ldi? Masalan, joylashish, moslashish, ob-havoga, tabiatga, umuman odamlariga moslashish. Havosi juda ham yaxshi edi. Salqin, yomg'irli havo edi. Havosiga o'rganish, adaptatsiya juda yaxshi o'tdi. U yerda sportchilar bilan chiqishib ketish, boshqa davlat sportchilar bilan aloqada bo'ldinglarmi? Muhit qanaqa ekan? Ha, hamma sportchilar muhit o'ta do'stona, hamma bir-biriga mehribon, ochiq muloqotda bo'ldik. Muhit juda ham zo'r edi, hamma bir-birini do'stona munosabatda bo'lib, bir-birlariga qo'ldan kelguncha yordam berib, musobaqalarda o'sha jihati menga juda ko'p yoqadi. O'zi sizni olimpiadaga yo'llanma olishingiz ham juda bir qiziq jarayon bo'ldi. Lotereya desak ham bo'ladi. Bu to'g'risi ochiqlanmadi bu xabar. O'zi qanaqa qilib u Osiyo o'yinlaridan keyin to'satdan sizni olimpiadaga yo'llanma olganingiz haqida xabar chiqdi. Osiyo o'yinlarida to'liq batafsil to'xtalib o'ting. Osiyo o'yinlarida bronza medalini qo'lga kiritish uchun injalik sopernik raqibimni yutishim kerak edi. Afsuski, men injalik raqibimga imkoniyatni boy berib qo'ygan edim. Keyinchalik u raqibimdan doping chiqqanligi sababli litsenziya menga berildi. Lekin o'sha musobaqada Li Yutin ham ishtirok etgan edi. Osiyo o'yinlarida Li Yutin chempion bo'lgan. Birinchi o'rinni qo'lga kiritgan. O'sha, ya'ni siz olimpiadaga yo'llanma olganligingiz haqidagi xabarni qachon, qanaqa holatda qabul qildingiz? Men Bangkok, Tailandda bo'lib o'tadigan litsenziyaviy musobaqaga tayyorgarlik ko'rish jarayonida xabar topdim bu yangilikdan. Vazn tashlash jarayonida edik, mashg'ulotlardan so'ng charchagan holda o'tirgan edik. Bosh murabbiyimiz kelib, bu Elshod Rasulov kelib menga bu xabarni aytdi. Boshda ishonmadim. Hazillashyaptilar deb o'yladim. Hamma joyga xabar tarqalmaguncha ishonmagan edim.
keyin kanallarga chiqib xabar tarqalganiga ishondi. Hattoki o'zingizni murabbiyingizga ham ishonmasdan, ovozi tarqatgan xabarga ko'proq ishonch bildirgansiz, to'g'rimi? Boshida endi ishondim murabbiyimga. Murabbiyim aytganda Bangkokda men ishtirok etmadim. Shunchaki borib, sparinglar o'tkazib, bu nima uchun ishtirok etmadingiz? Olimpiadaga yo'llanmani olib bo'lganingiz uchun? Olimpiadaga yo'llanmani qo'lga kiritib bo'lganligim uchun Bangkokda ishtirok etmadim. Borib, mashg'ulotlar o'tkazdik, sparinglar o'tkazib, opt olib keldik yerdan. Olimpiadaga tayyorgarlik ko'rish maqsadida. Olimpiadaga birinchi erkaklar terma jamoasi borib joylashdi. U rejida bormidi? Ya'ni qizlardan ertaroq borib, bu yerda mashg'ulotlar o'tkazish. Nimaga sizlar ham birga ketmadinglar o'shanda? Bu endi murabbiylarimiz o'zlari oldinda o'ylab chiqaladi. Nima qilishdi murabbiylarimiz o'zlari biladi. Xabarim yo'q narsa. Xabaringiz yo'q, demak. Menimcha shu narsa ham qanaqadir pand berdi deb o'ylaymanda qizlarga. Bir necha kun qolganda bordinglar janglarga. Agar o'g'il bolalar bilan, ya'ni erkaklar terma jamoasi bilan birga borib, ertaroq moslashganda balki boshqacha natija ham kutilishi mumkin edi. Yo'q, men bunday deb o'ylamayman, chunki biz bu yerda shug'ullandik. Shug'ullanganlar juda yaxshi o'tdi, O'zbekistonda shug'ullanib, O'zbekiston tayyorlanganimiz. U yerga borib ham o'zimizni yaxshi his qildik. U yerga bor havosiga tez o'rgandik. Menga yoqdi bu safar. Yo'q, bemalol. U yerda ko'pincha erta borsa ham o'sha davlatga zerikadi sportchilar. Ichkariga chiqmasdan, chiqsa ham aylanadi. Ammo u joyda zerikib qolishi mumkin. O'shanga kechroq borganimiz yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Demak, bu kech borgan edi, sizlarga qulay, to'g'rimi? Xo'p, qizlar terma jamoasi, O'zbekiston ayollar terma jamoasi birinchi marta Olimpiadada 4 ta yo'llanma bilan ishtirok etdi. Bu quvonarli natija albatta. Lekin medallarimiz yo'q. Bu xafa bo'ladigan jihat emas. Birinchi urinishda mana shunda 4 ta ishtirok bilan, 4 ta sportchi bilan qatnashib, menimcha xafa bo'lish bo'ladigan natija emas. Va sizlar nima kutgandinglar o'zingizlarda? Biz Olimpiadaga tayyorgarlikni 4 yil boshlab bunga harakat qilganmiz. Bizdan oldin Tokioda 3 ta opamiz qatnashganda ularga rosa havasimiz kelib, Olimpiadaga qatnashamiz degan maqsadda shug'ullanib, mashg'ulotlar o'tkazib, yaxshi harakat qilgandik. Albatta, hamma Olimpiadada sovrindor, g'olibi bo'lgisi keladi. Biz ham shu niyatda borgan edik. Nima to'sqinlik qildi deb o'ylaysiz? Biz hattoki o'sha bronzani oldigacha ham bora olmasligimizga. Bilmasam endi. Taxminlaringiz yo'qmi? Ay, shu lining chopib o'rganlarda shunday yaxshi bo'lardi hammasi. To'sqinlik qildi deydi. Yo, u faqat sizga to'sqinlik qildi. Qolganlar o'sha birinchi jangidayoq, masalan, Sabina Boboqulova birinchi jangidayoq, Nigi Noktam badanim juda ham katta narsa kutilganida, shu jahon chempioni bizda birinchi jahon chempionimiz. Ular ham bitta jangni shu raqibsiz, ya'ni jangsiz yutdilar birinchi jangini, ikkinchisida mag'lubiyatga uchradi. Endi sportchilarga ko'proq omad ham kerak, ham biz raqiblar juda ham qizlar, ayollar eski avval bizdan ancha oldin boshlab, ular ancha o'pni, ancha mahoratga ega sportchilar hisoblanadi. Ular menimcha ozgina o'p ketishmadi. Tajriba yetishmadi. Xo'p, Lin Yuqin, sizga raqib bo'lmaganda siz qayergacha bora olaman deb o'ylagandingiz? Aynan shu raqib sizga to'g'ri kelmaganda. Kamida bronza olib finalgacha borish imkonim bor edi. Kamida bronza, ha? Kamida bronza. U unga qaysi jihatlardan yutqizdim deb o'ylaysiz? U juda ham tajribali, Osiyo o'yinlari g'olibi, 3 karra jahon chempioni, yana Osiyo chempionatlarida ham ko'plab sovrindor bo'lgan. Menimcha, tajriba haqiqatdan ham to'g'ri aytdingiz. Tajriba bu yerda juda katta o'rin
tutadi. Qaysi jihatlarda unga yutqazdim deb o'ylaysiz? Ya'ni qaysi tomonlardan u rostdan ham kuchli? Shu bo'yi ham undaydi. Da, to'g'ri, bo'yi ham ancha ustun ekan sizdan. Qo'llari uzun, bo'yi uzun, ayyor. O'sha jihatlardan. Demak, ayyor zarbalar bilan siz kutmagandingiz. Shunaqami? Ayyorona zarbalarini. Ne, unga yarasha tayyorlangandek. O'sha raqib Tokyo 2000, ya'ni Liu Tin. Tokyo 2020 olimpiadasi yo'lida bizni vakilamiz Yodgoroy Mirzayevani ham mag'lub etgan ekan. O'shunda xabaringiz bormidi? Bor. O'sha vaqtlar men bu darajada o'sha vaqtda men olimpiadaga chiqish orzusida yurardim, shug'ullanib yurardim, kichkina qizcha edim. Albatta, musobaqalar shu olimpiadaga bo'lguncha jarayonda televizorlarda ko'rsatardi-ku. O'sha vaqtlar televizor ko'rib o'tirardim. Televizorda ko'rganman o'sha Liu Tin bilan Yodgor Panar jangini. O'shanda ham bormidi shunaqa ko'rinish, ya'ni uni qanaqadir tashqi ko'rinishida sezganmisiz o'shanda? Sezganman, endi o'g'il bo'ldi deb o'ylamaganmanda. Bo'lmasa kerak unaqa deb o'ylagan. Va siz terma jamoaga kirganingizgacha Yodgor Mirzayeva chiqib ketgan terma jamoada. Yodgor opa bilan raqib edik. Bitta vazn toifasida. Bitta vazn toifasida edik. Yodgor opa bilan o'zbek chempionati bo'lganida Yodgor birinchi o'rinda olgan edilar. Keyin sparinglar bo'ldi. Ko'plab ularda men g'alaba qozonib, keyin Osiyo chempionatiga men ketganman. Hozir ular nima bilan band? Turmushga chiqqanda ikkita shirin farzandlari bor. Faoliyat tugagan. Faoliyat tugagan. O'sha raqib Liu Tin sizga tushganda bir qo'ng'iroq qilibmi, gaplashib maslahatlar bo'lmadimi? Nima gap so'zlar? Ular guruhga shu turmushga chiqdilar, keyin umuman bilan aloqalar uzilib, terma jamoadan ham, sportchilardan ham. Kutilganiga xursandmi? Nega shunchalik xursand bo'lishadimi? Yo'q, endi vaqti bo'lmaydi-da, farzand bilan telefon qilib gaplashib, telefonda o'tirgani baribir-da. Olimpiadada juda ko'plab sportchilar jarohat sabab yoki vazn tashlash bilan bog'liq muammolar sabab qiynalishdi va ba'zilari shuning uchun ham medalni qo'lga kiritisha olmadi, ba'zilari oltin ko'zlaganlar kumush bo'lib qoldi, kumush ba'zilari bronza bo'lib qoldi. Sizda shunaqa muammolar bo'ldimi vazn tashlash bilan bog'liq yoki qanaqadir jarohatlar bilan bog'liq, eski jarohatlarni qo'zg'alish bilan bog'liq? Jarohatlar Xudoga shukr umuman yo'q, jarohatsiz dedim. Vazn tashlash jarayonida ham unchalik qiynalmadim. Hammasi yaxshi edi. Jamoadoshlaringizda-chi? Yo'q, hammada yaxshi edi. Umuman jarohatlarsiz vazn tashlashga qiynalmadik. Yaxshi edi hammasi. Va o'sha oxirgi jangingizda o'sha Xitoy Taypey vakili Elshod Rasulov bilan suhbatlarda o'ngga chapga tasha deb sizga maslahatlar berib turdi-da. O'sha rostdan o'sha paytda sizga qulog'ingizga kirib anglaysizmi shu maslahatlarni? Ringga chiqqan vaqtimiz bizga murabbiyimiz ko'rsatmalar juda katta yordam beradilar. Har doim ko'rsatmalariga quloq solgan holda hammasini qilishga harakat qilib jang qilaman. Hammasi eshitilib turadi. Har birdagi so'zlarini tushunamiz. O'sha Xitoy Taypey vakili oldingi jahon chempionatida, ya'ni 2023-yil jahon chempionatida Iman Xalif bilan birgalikda chetlatilgan. Bundan xabaringiz bor edi. Va u olimpiadaga yo'llanma olganidan ham xabaringiz bor edi. Taxmin qilganmidingiz shu raqib sizga tushishini? Ha. Va unga qarshi qanaqa taktikalar bor edi sizlarda?
uni janglarini kuzatib chiqishmi, qarshi nimadir o'ylab topishmi? Hamma raqiblarimizni janglardan oldin kuzatib borib, oldinni o'rganib, tayyorgarlik ko'rdik. Unga ham tayyorgarlik ko'rgan edik. Bo'lgan qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Qilgan tayyorgarligimizni chiqarishga harakat qildik. Va hozir aynan shu bahs munozara juda ham ommalashib ketyapti va ijtimoiy tarmoqlarda o'zini blogini yuritadigan har bir mustaqil shaxs sizni chempionlardek kutib olinishi kerak, chempionlarga oltin medal bilan, ya'ni kelganlarga nima berilsa, Sitoraga ham shunaqa narsa berilishi kerak, shunaqa yutuqlar bilan taqdirlanishi kerak degan gaplar bo'ldi. Bundan tashqari o'sha Yutin va hamda Iman Xalifovga juda ham katta bosimlar uyushtirildi. Siz sportchi sifatida nima deysiz mana shu narsaga? Ya'ni ularni gender bilan bog'liq muammolari, o'sha organizmidagi har xil o'zgarishlar sabab ular mana shunaqa bosimlar va tanqidlar ostida qolyapti. Lekin siz mustaqil sportchi, oddiy muxlis sifatida yoki o'zbek sifatida emas, sportchi sifatida qanaqa fikr bildirasiz? Balki bu tabiiy jarayondir. Ya'ni o'zingiz ham boks bilan shug'ullanasiz. Boksda ba'bir jangovarlik talab etiladi. Qiz bola ham ba'bir o'g'il bolalarga o'xshab moslashib, o'sha jangovar kuch sabab balki shunaqa o'zgarish tabiiydir, tabiiy holdir. Balki. Albatta, biz sport turimiz jangovar sport turi hisoblanadi. Bunda jahl, kuch kerak bo'ladi albatta, lekin bu darajada bo'lish kerak deb o'ylamayman. Bu daraja bo'lmaydi-da. Bu bizda ham sportchilar bor, kuchli, shu o'g'il bolaga o'xshaydi, lekin bu darajada emas. Baribir qiz bola u. Va sizlar o'sha avvalgi aytib o'tganimizdek, sparringlarda o'g'il bolalar bilan jang qilasizlar. Mashg'ulotlarda o'g'il bolalar bilan. Ikkalasining farqi bormi ekan? Li Yutin bilan jangda va sparringda o'g'il bolalar bilan jangda. Chaqqonligi, epchilligi, tayyorligi o'xshaydi. Demak, sparringda ba'zi o'g'il bolalar sal o'zini sizlarni qiz bola deb bilgani uchun o'zini tortib, zarbalarini, kuchini ham sal kamaytirib jang qilsa, Li Yutin bu ringda bor kuchini sarflab jang qilgan, to'g'rimi? Agar xabaringiz bo'lsa, juda ham ko'plab jahon yulduzlari aynan shu ikki bokschini tanqid qildi. Ya'ni Donald Trump, Jo Rowling, Harry Potter muallifi, asar muallifi, bundan tashqari Elon Musk, aynan Iman Xalif yaqinda ularni sudga beribdi. Agar xabaringiz bo'lsa, bunga munosabatingiz qanaqa sport sifatida? Ya'ni kim tarafida, kimni qarori to'g'ri deb o'ylaysiz? Ular masalanda trans rasman trans emasda, ular jinsini o'zgartirmagan. Ularda shunchaki o'sha organizmida har xil o'zgarishlar yuz bergan. Ular balki o'zlari ham xohlashmagandir bu narsani. Men uni bilmadim, nega men. Men unda yana qiyin savol bermayman, to'g'ri savol. Yo'q, qiyin savol emas, bu shunchaki o'zingizdan kelib chiqib, kuzatishlaringizdan kelib chiqib javob bering. Men ular o'zlari problema emas, bilmasam. Ha, kim yutadi deb o'ylaysiz, xo'p, mana shu sud jarayonlarida. Bilmasam, endi kim yutadi deb o'ylaysiz? Agar Iman Xalif rostdan qiz bola bo'lgan taqdirda ham barcha stroni ko'p bu kuchlar teng degani emasda barmi? Bilmadim endi kim yutadi. O'sha jangdan keyin siz juda ham yig'ladingiz. Butun omma, xalq, ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p tarqaldi bu video. O'sha ko'z yoshlar alam ko'z yoshlarimidi? Ya'ni agar Li Yutinga raqib bo'lmaganda keyingi bosqichga chiqishingizga shunchalik qattiq ishonganingizdan yig'ladingizmi yoki butun olimpiadani boy berganingiz uchun? Albatta, bu mag'lubiyat alamli bo'ladi. Hamma sportchilar shuncha mehnat qilib, shuncha tayyorlanib, bu albatta ikkinchi orqada qancha yo'l bosib o'tirilgan. Faqat sportchilar uchun, albatta, murabbiylari, sportchilar
o'ta qattiq mehnat, hamma-hammasi odam achinadi, ko'z oldidan o'ta ketgan vaqt, hammasi achinib, alamli ko'z yoshlar. Qancha muddatda mana shu holatdan chiqa oldingiz va kimlar yordam berdi sizga bu tushkunlikdan chiqishga? O'z tushkunlik bo'ldimi? Albatta tushkunlik bo'ladi. Olimpiadada yutqizgandan keyin tushkunlik bo'ladi albatta. Ota-onam, tushkunlik chiqishi murabbiylarim, Ishod Rasulov, Narzug'ul Sharif Tohirovich, qarindoshlarim, opa-singillarim, dugonalarim. Hamma xalqimiz meni qo'llab-quvvatlab turganliklari uchun bularni ko'rib juda xursand bo'ldim. Menga bu katta dalda bo'ldi. Bu darajada qo'llab-quvvatlash kutmagandim to'g'risi. O'sha Instagramdan direktlaringizga ham yozishgandir. Qo'llab-quvvatlab, atmetikalar. Juda ko'pchilik qo'llab-quvvatladi. Kutib olish jarayonlarida nima kutgandingiz? Kutib olish jarayoni juda yaxshi o'tdi. Juda zo'r kutib olishdi. Bunday kutib olishdi deb o'ylamagandim to'g'risi. Yutqizdik, mag'lub bo'ldik, turamiz bir chekkada deb o'ylagandim. Juda yaxshi kutib olishdi. Chempionlarga qilgan e'tiborni qilishdi, qo'llab-quvvatlashdi. Lekin unaqa mukofotlar taqdim etilmadi. O'z kutganmidingiz? Yo'q. Aytilish yoki aytilmasligi haqida fikr bormidi? Yo'q, kutmagandim. Agar g'olib bo'lganda qilardi. Endi mag'lub bo'ldim, kutmagandim. Va yaqinda Bulung'ur tumanida sizni bu yerdagidan-da yaxshiroq kutib olishdi. Sovg'a, salomlar va uy. Bulung'ur tumani hokimi shaxsan o'zi topshirdi sizga. Shu haqda gapiring. Bulung'urda kutib olishini ham bilmagandim, kutmagandim. Bordik bu shunday yo'ldan kirib keldik ko'chaga. Yo'lda odamlar bilmagandimda. Odamlar bolalar, bayroqlar bilan turibdi. Hokimimiz o'sha yerda ekanlar. Yaxshi kutib olishdi mahalladoshlarim. Bu yerga biz o'sha videoni qo'yib ketamiz. Bulung'urda bo'lgan kutib olish jarayonlarini. Mahalladoshlarim, qarindoshlarim, opa-singillarim, hamma o'sha yerda ekanlar, kutib olish, iliq kutib olishdi. Hokimimiz uy sovg'a qildilar. Bu darajada e'tiborni to'g'ri kutmagan. Va u uy qayerda, qanaqa uy? Shuni batafsil ta'riflab keting. Kim tomonidan berilgan u? Bulung'ur tuman hokimi tadbirkor tomonidan hadya qilingan uyda sovg'a qildilar. Bu Bulung'ur tumanida ikki xonali kvartira. Novostroyka. Demak, bu uylar hozirda qurilish jarayonida. Qurilish jarayonida. Xo'p, o'sha sizga sovg'a bergan, uy sovg'a qilgan tadbirkor, sirli tadbirkor bilan uchrashdingizmi? Yo'q. Uchrash niyat bormikan? Ham bor, lekin hali uchrashilganim yo'q. Uchrashsangiz unga rahmat deyman, tashakkurlar aytaman qilgan e'tibori uchun. Albatta, siz u butun Bulung'ur tumani, shu Samarqand viloyati Bulung'ur tumani nomidan butun olimpiadada borib qatnashdingiz. To'g'risi, bu olimpiada samarqandliklar uchun juda muvaffaqiyatli olimpiada bo'ldi. Bitta past tarqamdan olimpiada chempioni Diyora Keldiyorova bo'lsa, bittasi siz va yana Navbahor Hamidova ham olimpiadada ishtirok etdi. Ishtixon tumani Jonboydan. Jonboy tumanidan. Siz Bulung'urdan. Samarqandlik sportchilar juda ko'p edi olimpiadada. Bu kuch berdimi qanaqadir? Ham yurtlik tuyg'usi. Samarqand rostdan ko'p edi. Kurashchilar ham bor edi. Hamma sport turida menimcha bitta-bitta bor edi Samarqand. Boks Los-Anjelesdagi olimpiadada chiqarib yuborishi mumkin. Agar ungacha siz olimpiadaga qattiq harakat qilib unga yo'llanma olsangiz, lekin balki yo'llanmalar ham o'ynalmas, berilmas yo'llanmalar. Los-Anjelesda olimpiada Los-Anjelesdagi olimpiadadan boks sport turi kiritilmasa, sizda rejalar qanday bunga? Ya'ni boksni davom ettirishga. Olimpiadaga bo'lgan jarayongacha bizda Osiyo jahon chempionatlari bor, ko'p har xil turnirlar bor. Albatta ungacha Osiyo chempioni bo'lish, jahon chempionatida yaxshi natijalar qo'lga kiritish. Lekin sizda bu natijalar bor. Jahon chempionatida ham kattalar o'rtasida, Osiyo chempionatida ham. Endi chempion bo'lmaganman-da.
ularda sovrindor bo'lgan Xudo xohlasa endi yanada yuqoriga ko'tarilib chempion bo'lish niyati bor Xudo xohlasa. Endi Olimpiada qatnashmaslik nasib qilgan bo'lsa qatnashamiz Xudo. Urushaman Olimpiadadan chiqarib yuborish boks sport turini nima boks nima yo'qotadi Olimpiadaga Olimpiadada qatnashmasa? Bilmasa men nima yo'qotadi? Yo boks mana Olimpiada eng nufuzli musobaqa, Olimpiada eng nufuzli musobaqa va o'sha eng nufuzli musobaqada boks sportchi qatnashmasa, bu aynan boks rivojlanib kelayotgan, boksni eng cho'qqiga chiqqan bizning mamlakatda, mamlakatga ziyon yetkazishi mumkin medallar jamg'arish borasida. Butun boks olami, dunyo boks olami nima yo'qotadi? Sizning hamma shaxsiy pozitsiyangiz. Hamma sportchilar, boks bilan shug'ullanadigan sportchilar menimcha eng katta orzusi bu Olimpiada chempioni bo'lish bo'lsa kerak. Albatta bu orzular ushalmaydi. Davlatimiz eng ko'p Olimpiada eng ko'p medal jamg'argan va oltin medalni vatanimiz olib kelgan boks sportchi hisoblanadi. Medal jamg'arish ham kamayib ketadi. Musobaqada o'sha translar gender masalalari bilan bog'liq va ochilish marosimida juda ham ko'plab qovunchirishlar bo'ldi. Tanqidlar, har xil voqealar o'zingizlar ham o'sha yerda bo'lib bevosita kuzatdinglar. Yana biz bilmagan, ya'ni OFG'ga ayon bo'lmagan voqealar ham bo'ldimi? Yo'q, bundan xabarim yo'q. Biz ochilish marosimini ham ko'rmadik. Kuzatmadik chunki ochilish marosimida yomg'ir yog'gandi. Biz ustlarimiz ho'l bo'lib yomg'irda qolganimiz uchun Olimpiya shaharchasiga qaytgandik. Demak, sportchilarning sog'lig'ini o'ylagan holatda ularni qaytarib yuborishgan. Shamollab qolmaslik maqsadida hammamiz qaytgandik. Olimpiadada kimni ishtiroki, kimni ishtirokini erta yakunlagani sizni hayron qoldirdi jamoadoshlaringizdan? Uni ko'proq potensialga ega deb o'ylagandingiz, lekin balki omad, balki kuch taraflama yengilgan. Qizlar ham yo'q, futboldan farqi yo'q. Ruslan Abdullayev menimcha ozgina omad yetishmadi deb o'ylayman. Bunday yaxshi jang olib bordi, juda ham zo'r jang qilgandi. O'sha janglarni bevosita kuzatdinglarmi sizlar? Tribunadan turib? Yo'q, tribunadan emas. Internet orqali kuzatdik. Sizlarda shunaqa imkoniyat bormi, borib qo'llab-quvvatlash? Bor edi, ammo biz ham musobaqalar ishtirok etishimiz kerak edi, o'shanga dam olayotgan. Qizlardanchi? Nega yo'qdanmi? Undan nima kutgandingiz? Qanaqa natija qilishini? Undan biz ham juda ham ko'p narsa kutgandik, to'g'risi. Harakat qildi qo'ldan kelguncha, ammo baribir shu tajriba kamligi sababli mag'lubiyatga uchradi. Ammo qo'ldan kelguncha harakat qildi. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin Qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsu sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa Sportsu saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud. Hozirgi Sitora bilan Olimpiadadan oldingi Sitorani farqi bormi? Farq bo'ldimi? Nimalarda o'zgarishlar bo'ldi? Agar o'zgarish bo'lganmasa.
odam dumkaga tushib qolasiz. Yo'q, qara, agar shunaqa bo'layotgan bo'lsa, men bemalol yo'q, to'xtang, o'ylayman. Gapiraman, nimada o'zgarish bo'ptikan. Shuni o'ylayapman-da. Shuni o'ylab ko'rmadingizmi hech? Nimada xato qilgan joylaringiz, to'g'rilagan bo'lishingiz mumkin. Balki fikrlaringizni qayerdadir o'zgartirgandirsiz. Umuman, insonlarga, sportga yoki jamiyatga, balki davlatga nisbatan. To'xtaman, bu yerda xato qilding, avval xato qilgan ekanman, endi buni o'zgartirish kerak degan joylar bo'lgandir. Men albatta juda katta tajriba oldim. Ham qayerda xato qilganimni tushunib yetdim, xatolarimni. Qayerda xato qilgan ekansiz? Mashg'ulot jarayonlarida ko'pincha baribir birikta joylarda odam sachkamatlik qiladi-ku, o'shalar menga pand berdi. Intervyu berolmayman. Lekin hayotda hangama qilish bo'lsa, yor tashlayveraman. Ha, shunaqa ekan, shunaqa deyishdi. Prikolni qiz deyishdi sizda, rostsa ham. Kim aytdi? Shu ancha tajriba oldim, xatolarni tushunib yetdim, ular ustida ishlaymiz. Shular. Endi nima xato deb so'ramang-da. Xo'p, nima xato ekan o'sha siz qilgan xatolar? Olimpiadada sizni chopgan xatolar. Olimpiadada chiqishni o'zi bo'lmaydi, lekin uni boy berib qo'yish, aytyapsiz, olimpiadagacha 4 yillik mehnat, 4 yillik harakat. Undan bitta liyetini deb siz mosvo bo'ldingiz olimpiadadan. Albatta bu omad nasib qilgan bo'ladi baribir. Taqdir qilmagan ekan. Peshonam shu liyet uchun yozilgan ekan. Uni keyin gaplashish imkoni bo'ldimi buni? Yo'q. Shu bilan qaytib ko'rmadim. Gaplashganda ham gaplashmasdingizmi? Ko'rgim kelmadi shu bilan. Ko'rmadim. O'sha jangdan so'ng, jang tugagandan keyin uni qo'lib ko'tarilgandan keyin u sizni o'sha ringdan chiqarib qo'ymoqchi bo'lib, burchakning oldiga kelganda Elshod Rasulov uni orqaga qaytarib, "Sizning yordaming kerak emas" degandek ishora qildi. Siz qanaqa munosabat bildirasiz shunga? Menchi to'g'ri qildim. O'zim ham shunaqa yem bo'ladim. Ha. Men ham yordam bergan taqdirdan uy joydan chiqmasdim. Xo'p, endi murabbiylaringizga to'xtalsangiz. Elshod Rasulov yana ikki yordamchi murabbiylari. O'zingizning shaxsiy murabbiyingiz. Shaxsiy murabbiyim Samarqandda Narziqulov Sharifda o'qituvchi bo'ladilar. Men 2015 yildan Albazaxlar sport kollejida o'qiganman. O'sha yerda men murabbiyim bo'lib, hozirgacha murabbiyim hisoblanadilar. Bosh murabbiyimiz Ishod Rasulov va yordamchi murabbiylarimiz Tajibayev Islom, Aqboyev Timur juda katta yordam berdilar bizga. Murabbiylarimiz yordam beqiyos deb o'ylayman. Har jabhada bizga qo'llab-quvvatlab, katta yordam, qo'llaridan kelguncha yordam berib, har sohada yordam berdi. Agar sportchi g'alaba qozonsa, uni g'alabasini yarmi o'ziniki, yarmi murabbiyniki hisoblanadi. Mag'lub bo'lsa-chi? Mag'lub bo'lsa faqat sportchi o'ziga qolib ketadi, menimcha. Mag'lub bo'lsa, biz uchun albatta murabbiylarimiz javobgarlikda, javobgarligi katta buni. Javobgarlik o'zimizga qoladi. Murabbiylar ishlamagan deb rahbarlar shunday deyishadi-ku. Bokschi qizlar oilasida o'g'il farzand bo'lmagani uchun yoki bo'lmasam ota-onasi sportchi bo'lgani uchun aynan boksni tanlashadi. Sizda qanaqa jarayon bo'lgan? Menda sizga qulay savol. Yoshligimdan sportga juda qiziqardim. Boshida avval yoshligida dadam kurash bilan shug'ullanganda endi professional darajada emas, shug'ullanganda, ayam karate bilan shug'ullanganda. Shu orqali tanishib qolishgan, demaymiz qilib. Yo'q, bu orqali emas, lekin sportchi bo'lishgan yoshliklarida. Men yoshligimda juda qiziqardim jangovar sport turiga. Boshida ayni ruxsat so'raganmi, ruxsat bermaganidan keyin maktabimizda boks to'garagi ochilgan edi va gimnastika to'garagi bor edi. Ayam daldardi, gimnastikaga boryapman deb, boksga borib, bir 10 kuncha shug'ullanganman. Keyin xabar topib, ruxsat berganlar. O'sha ruxsat bermaganlar,
dadamga aytganim uchun, dadam ruxsat berganlari uchun keyin ruxsat bergan. Nimaga aynan faqat shu jangovar sport turini yaxshi ko'rganingiz uchun gimnastikani tanlamaganmisiz? Yo, gimnastika yoqmasdim. Demak, nozik sport turlari sizga emas ekan. Gimnastika yoqmas edi, jangovar sport turi yoqar edi. Agar xabaringiz bo'lsa, gimnastikadan ham qizlarimiz ishtirok etishdi olimpiadada. Siz ularni o'rnida bo'lishingiz mumkinmi? Agar o'sha payt boks emas, gimnastikani tanlaganingizda. Gimnastikaga qiziqib, uni yaxshi ko'rib, shug'ullanish niyatim bo'lmagan. Terma jamoaga qo'shilish qanaqa bo'ldi? Terma jamoaga qo'shilib 2019-yil O'zbek chempionati bo'lib, kattalar o'rtasida o'shanda g'olib bo'lib, keyin terma jamoaga qabul qilinganman. Va siz 2021-yil adashmasam, shuhrat medalini ham qo'lga kiritgansiz. Shuhrat medalini. O'sha haqida ham batafsil gapirasiz. Nima qaysi natijalar evaziga? Keyin 2021-yil O'zbek chempionati bo'lib o'tdi, unda g'olib bo'lganligim uchun keyin meni Shuhrat ordeni bilan taqdirlashdi, medali bilan. O'sha Neginokdan va siz bosh vazirimiz Abdulloripov taqdim qilganda men bilan Neginokdan va ham Shuhrat medalini sohibasi bo'lgan. Nimalar yana berilgan unga qo'shilib? Gul. Gul berilgan. Ya'ni uni orqasidan, ya'ni bir medalni qo'lga kiritgandan keyin faqat medal. Va bu nima berdi keyinchalik? Medal sohibi degan faqat nommi? Hozir medalim uyda. Taqdim qilibdi. Ko'p tashakkurlaringizni. Chapladi xotirami. Kesh-kesh tashakda kulchaydi. Bir terma jamoada siz qizlar, o'g'il bolalar, har xil qiziqarli voqealar, kulgili voqealar bo'lib turadimi o'shalardan? Eng bir esda qolarlisi bo'lsa. Juda ham sizni ta'riflashlari bo'yicha komedik, prikolni deb aytishdi bizga. Zo'r ruscha so'z ishlatdim, lekin sizni prikolni deb aytishdi. Va shu juda ham ko'p kuldiradigan, hazillashadigan xarakteringiz bor ekan, lekin yo'q, o'zi tez kirishuvchan qizman. Hamma bilan tez muloqot qilib, gap topib keta olaman. Jamoadoshlarim ham hammasi ochiq ko'ngil, hammalari quvnoq. Umuman o'quv yig'in mashg'ulotlari zerikmaymiz. Ko'p hazil-huzullar bilan umuman zerikmaymiz. Qiziq voqealar. Qiziq voqea ko'p bo'ladi-da, qaysi biri esingizda endi? Birortasini eslab ko'ring, harakat qilib ko'ring. Endi qiziqarlisi bo'lishi kerak-da buni. Ko'pincha shevanisidan kulamiz bir-birimizda. Sizni qaysi so'zingizni shevangizni sizdan kulishadi? Qaysi gaplaringizga? Bizga ham aytib ko'ring, muxlislaringizga qiziq bo'lishi mumkin. Shevangizdagi gaplar. Bir-birimizni shu gabirch ohangimiz, shevalarimizda ko'p hazil qilamiz. Hamma meni shuyta, bita, deyishimizdan kuladi. Sizni laqabingiz ham bor ekan jamoada. O'zingizni bilasizmi, xabaringiz bormi laqabingiz borligini? Bizni xabarimiz bor. Qaysi ekan endi? Ko'pmi deyman laqablaringiz? Qaysi ekan endi? Bilmadim endi qaysi. Kitob deyishar ekan sizni. Aqllini yoqib olar ekansiz, har xil voqealar chiqqanda. Hazil qilmoqchi bo'lsa, yo biror ish qilmoqchi bo'lsa qilma deymanda o'shanga. Kitob ochib olar ekansiz. Maslahatlar bunaqa reytingini tuzib, maslahatlarni qalashtirib tashlaganingiz uchun sizda kitob degan laqab bor ekan. Ruhiy jihatdan qanaqa bosim bo'ladi sizda? Endi qachon bo'lishiga qarabdi, qanaqa vaqt, qanaqa vaziyatda? Qanaqa vaziyatda bo'ladi masalan? Ruhiy bosim? Qanaqa vaziyatda bo'lsa, endi tushkunlikka tushib shunaqa deyapsiz-da. Shu mag'lubiyatga uchraganimni biladi. Eng ko'p kim yordam beradi? Eng ko'p yoki nima? Murabbiylarim, ota-onam. Ota-onam yordam beradi. O'zingizni o'zingiz shunaqa stress yoki depressiyadan chiqargan vaqtingiz ham bo'lganmi? Hech kimning yordamisiz?
Qachon? Bundan oldingi musobaqalarda mag'lub bo'lganman. O'sha vaqtlar ko'pincha musiqa eshitardim, o'ynardim. A sizni yana aytishdi, musiqa eshitsa o'zini tiyib tura olmaydi deyishdi. O'ynab ketar ekansiz eshitishingiz bilan. Qanaqa musiqalarni ko'proq eshitasiz? Asosan 80-90 yillik qo'shiqni eshitaman. Ha, o'shalarga ko'p o'ynayman. Nega aynan? Bilmadim, yo'qot. O'sha musobaqalarda ko'rdik sizni g'alabani va mag'lubiyatni qabul qilishingizni. Pessimistga o'xshab ko'rindingiz, ya'ni sovuqqonlik bilan qabul qildingiz g'alabani ham, mag'lubiyatni ham. Bu rostdan ham hayotda pessimistmisiz yoki boshqacharoq? Hayotda sovuqqonmiz degan bu endi anaqada ya, hayotda ham boshqa narsalarni shunday qabul qilasiz degan ma'noda. Endi mag'lubiyatim keladigan bo'lsa, mag'lubiyat ham bu bu g'alaba qozonishim ham olimpiadada bu oxirgisi bo'lmaganligi sabab sovuqqonlik bilan qabul qildim va mag'lubiyatim ham tushundim. Demak, bundan keyin davom etishiga, davomiyligiga ishonib, har aytishadi-yu, Amir Temur bitta o'ziga bo'lar ekan, doim yaxshi kunda ham, yomon kunda ham o'shanga qarar ekan. Yaxshi kunida bu kunlar ham o'tar ketar, yomon kunda ham bu kunlar ham o'tar ketar degan gapi bor-da. Sizda ham, demak, shuning uchun sovuqqonsiz, to'g'rimi? Boshqa, ya'ni oddiy hayotda ham shundaymisiz? Oddiy hayotga ko'chgan, ya'ni ringdan tashqarida ham shunaqamisiz demoqchiman. Ringdan tashqarida ta sovuq qolman deb aytolmayman-ku. Qiziqaramisiz? Qaysi jihatlarda seziladi? Qanaqa voqealarda seziladi? Jahlingiz tezmi? O'zi jahldorlik bokschiga, aynan sportchiga yordam beradimi yoki uni ko'p joyda sindirib qo'yadimi? Jahldorlik albatta kerak, bu jangovar sport turida jahldorlik kerak. Ammo uni boshqarib bilish kerakda. Agar jahldor bo'lib ko'pincha jahl chiqsa aql ketadi dedi-ku. Jahlni boshqarolmay qoladi, o'shanda mag'lub bo'lib qolish mumkin. Boks sizdagi qaysi yomon jihatlarni tarbiyaladi deb o'ylaysiz? Boks menda yomon jihatlar tarbiyalamadi. Boks qaysidir fazilatlaringiz o'zingizga yoqmagan, masalan, tartibga, intizomga rioya qilmasligingiz yoki bolalikda bo'lgan, avvallari bo'lgan qaysidir boks meni faqat yaxshisini tarbiya qildi, chunki chunki qat'iyatli bo'lishdi va chidamli bo'lishdi, irodali bo'lishdi o'rgatdi va har bir qiyinchilikka chidashdi. Har qanday qiyinchilikka chidolamiz. Boksdan keyin, boksdan keyingi hayotda ham boshqa narsada ham qiyinchilikka chidab irodali bo'lishni. Hozirda nimadan qattiq afsusdasiz? Mag'lubiyatimdan. Qo'limda shuncha imkoniyatlarim ketganida, imkoniyatdan to'g'ri foydalana olmaganimdan. Olimpiadadam? Lekin buni to'g'irlash imkoni bor sizda. Bor, bunga yana xuddi shuncha vaqt kerak. Va bu vaqt sizga yetadimi? Yetadi. O'z ishimda ishlab, yana mashg'ulotlarni davom ettirib, o'z ustimda ishlasam yetadi. Hayotda kimgadir taqlid qilishga harakat qilganmisiz? Kimgadir o'xshashga, kopiya qilishga? Yo'q. Unaqa odam yo'q. Nima kimdandir nimanidir o'rganish? Chim? Ko'rib, eshitib. O ko'rib eshitish ko'p birovlardan ko'rib eshitib o'rganish harakat qilaman. Masalan, nimalarni yoki kimdan? Ko'pincha murabbiyni eshitishga o'rganishga harakat qilaman. Ko'rsatadigan narsalariga diqqatdan qarab. Nimalariga? Ko'rsatadigan mashq nima deyiladi, mashq nima yo'q? Ko'rsatma? Ko'rsatmalariga e'tibor berib, ularni eslab qolishga harakat qilaman. Shu. Yilning eng yaxshi ayol bokschisi va yilning eng yaxshi erkak bokschisi nominatsiyasi qo'yilsa, bo'lsa, ularga kimni qo'ygan bo'lardingiz? Shu nominatsiyalarga kimni loyiq deb ko'rasiz? Diyor Kedliyorova? Yo'q, bokschi. Ha, bokschi. Bokschi endi ayolni erkak aytayapsiz. O'zim bittasi deng. Keyin umumiy olamiz. Baya Diyora Keldiyorova deb boshladingiz-ku, keyin umumiy olamiz. Boksga intervyu berdim, boksga aytsam.
Xo'sh, boks bo'lsa. Olimpiadaga borganlar ichidan aytish kerakmi hozir shunda? Xohlaysiz. U olimpiadaga borgan, bormagan bo'lish muhim emas. Muhimi siz kuzatgan, haqiqatdan mehnat qilib o'z ustida ishlagan, o'ziga qattiq disiplina qo'yib mehnat qiladigan bo'lish kerak. Siz havas qilgan yoki bokschilardan bo'ladigan bo'lsa, Nabohir Hamidov. Erkaklardan u tanlov qildi. Lazbek Mullajonov. Aynan nimaga Lazbek Mullajon? Endi to'xtalamiz. U bokschilar yoqadi. Chiroyli bokschi edi ham. U olimpiadadan hech oson bo'lmadi. Sportchiga juda qiyin o'tdi olimpiada, lekin hamma raqiblarni yutib, hammasi g'alaba qozonishiga qo'ldan keldi. Bunaqa fikr, ya'ni ko'p qiyin o'tdi degan fikr bildirish uchun sizda asos bormi? Raqiblar juda ham kuchli edi. Hammasi raqiblari jahon chempionlari, olimpiada chempionlarida hamma raqiblari shunday kuchli raqiblar. Va siz mashg'ulot jarayonlarida ham ko'rgansiz ularni. Qanaqa ishlaganini yoki boks shuni shuning uchun ham aynan Lazbek Mullajonovni bu nominatsiyaga loyiq ko'ryapsiz. Umumiy olganda, umumiy sportchilarni olgandachi? Diyor Geliyorova. Endi erkaklarga kelganda doim o'ylash kerak. Hasan Boydosmatov. Raqobat kuchli. Aynan nima uchun? Balki boshqa sohadan ko'ramiz. Boshqa sport turidan. Chunki bokschini tanlab oldingiz-da? Tanlov qiyin-da. Tanlov o'ta qiyin bu. Hasan Boydosmatov. Aynan nimaga? U kishi professor hisoblanadilar. Har bir ringga chiqishdan oldin har bir nima harakatini oldini o'ylab, chuqur o'ylab, taktikalarini yo'lga qo'yib, hamma raqiblarini kuzatib, juda yaxshi tayyorgarlik bilan chiqib, chiroyli boks ko'rsatadi. Siz ulardan nimadir olishga harakat qilib ko'rganmisiz? O'rganishga. Qaysi jihatlarni? Tezliklarini. Ko'rib chiroyli ishlaydilar. Ham juda samimiy inson. Menimcha sizlarni mashg'ulot jarayonlariga ham ko'p kelib turib, sizlarga maslahat berishlar haqida eshitgandim. Yaxshi maslahatlar beradilar. Qanday ishlash, qanday qilsak to'g'ri bo'lishlari haqida ko'p o'rganadilar. Va bu maslahatlar foyda berganmi? Albatta, maslahatlar professor bergan maslahatlar foyda beradi. Xo'p, ko'chada mushlashishga to'g'ri kelganmi? Yo'q. Kelgan ekanmi? Ko'chada emas, sinfdoshlaringizni urgan ekansizmi? Nimadir qilgan ekansiz. Kulganingiz chechangiz. Jalol aka aytdi. Yo'q, endi eshitdi. Aldamay jalol. O'zim shu sabab boksga kirib kelganman. Kichkinaligimda sinfdoshlar bilan ko'p janjallashib turardik. Ko'p urishardik. O'shanda kuchim yetmasdi-da. Keyin boks sportiga borib, shug'ullanib. Keyin yoshligini bir marta urishganman o'sha. Sizlarni bokschi bo'lib ko'rsatib qo'yaman sizlarga degan ekansiz. Shu bilan qolib ketganman. Boks sportida yaxshi ko'rib qolib, bosh keyin professional shug'ullanish niyatida qoldim. Uydagilarda keyinchalik endi yoshingiz o'sha katta bo'lgandan keyin bo'ldi degan taqiqlar bo'lganmi? Albatta, bu bizda nima desam, mentalitet boshqacha. O'shanga odamlar ko'pincha ota-onamga, o'zimga ham, qarindoshlarimga ko'p aytishgan, qiz bola boks sportidan nima qiladi? Undan ko'ra biror tikuvchilikni o'rgansin, yo shunaqa gaplar ko'p bo'lgan. Ota-onaga to'g'ri berishmagan, ayam
bo'ldi, shug'ullanmaysam degan taqdirda ham dada ruxsat berganlar bobojonim bilan. Bobom meni ko'p qo'llab-quvvatlaganlar. Ko'pincha O'zbekiston ichida bo'lgan musobaqalarga ham bobom yuborardilar. Shu sabab bobom ruxsat berganlari uchun ayam keldim. Oilada bosh ruxsat bergandan keyin oila boshi, demak, sizni boksni davom ettirishingizga aynan katta turtki bu bobongiz bo'lgan ekan. Xuddiki diyori keldi, diyormani buvisi. Nabiralarni qo'llab-quvvatlaydigan bobo buvilarga sharaflar bo'lsin dedik. Boksda ko'rdik, boshqa sport turlarida ham. Suv yo'mi? Boks va boshqa sport turlarida sportchilar oilalarini ko'rishimiz mumkin. Bu taekwondoda, yaqinda mana boksda bo'ldi. Turabek Habibullayev Ferza Kazakovani qo'liga oltin tilla uzuk taqdi. Sizda ham bu bo'lishi mumkinmi? Bunaqa holat sizda ham kuzatishimiz mumkinmi? Endi taqdiriga qilgan bo'lsa mumkin. O'zi qanaqa umr yo'ldoshingiz qanaqa bo'lishini xohlaysiz? Albatta men tushunadigan, qo'llab-quvvatlaydigan shu sportchi bo'lishini xohlaysiz. Sportchi bo'lishini xohlaysiz. Mana masalan, boks terma jamoasidan boks terma jamoasi vakili sizga mana shunaqa taklif berdi. Turmushga chiqish taklifini berdi. Siz qabul qilasizmi buni? Oldindan gaplashmasdan kelib, taqdirda endi unga taklif bermaydi-ku. O'ylab ko'rgan bo'lardim. Faoliyatingizni tugatganingizdan so'ng nima bilan shug'ullanmoqchisiz? Boksdagi boksni tugatganingizdan keyin biznes bilan shug'ullanib, turar biznes qilamiz. Hozir o'ylab qo'yganmisiz o'sha biznesdan? Biznes ko'p narsa o'ylab qo'yganman. Boksdan eng ko'p ishlab topgan pulingiz qancha bo'ldi? O'zi boksdan beriladigan pul yetadimi sportchiga o'zini o'zi eplash uchun? Hozir oyma-oy treninga pul aytibsiz shunda? 3 oyda bir olimpiya stipendiyalar beriladi. Endi sportchining natijasiga qarab beriladi. Masalan, siz qancha yilgacha oylik olasiz? Shu oxirgi marta 30 million. Necha oylik bo'ladi u? 3 oylik bo'ladi. 3 oyligi 3 oyda bir 30 million. 10 milliondan ekanda, demak, to'g'rimi? Bu yetadimi? Yetadi. Yetib qoladi. Yetib qoladi. Bo'lmasa ulab olamiz endi. Yetib qoladi. Endi bu siz jahon arenasida boshqa musobaqalar, xalqaro musobaqada natija ko'rsatganingiz uchun, lekin natija ko'rsatmagan sportchilarim bor oralaringda. Endi natijasiga qarab har xil tushadi. 7 million, 9, 10 shunday tushadi. Ularga menimcha kamlik qilsa kerak bu. Endi sportchilar ko'p, masalan, yo'lda yurishi bor. O'ziga biror nima oladi, baribir ko'chaga chiqadi. Ovqatlar bor, ko'p pul ketadi ko'chada yurgan aynan sportchilarga. Sportni tashlash niyatingiz ham bo'lganmi shu kungacha? Bu men jamoa sportchilarda bo'lgan. Qaysi jabhada, qayerda qiynalgansizki? Qiynalganida yoki biror bir musobaqalarda mag'lubiyatga uchraganida, balki bu sport turi men uchun mastur, balki boshqa kasb tanlashim kerakdir, boshqa ish bilan shug'ullanishim kerakdir degan men hamma sportchini xayoliga kelgandi. Siz ham xayolingizga kelgan? Qaysi payt o'shanda? Va qanday bu maqsad keyinchalik orqaga surildi? Musobaqalarda mag'lub bo'lganimda xayolga kelgan avval. Qanaqa qilib bu fikrni bartaraf qildingiz o'zingizdan? Bu tushkunlikka tushib qolgan vaqt keladida. Birdan musobaqa mag'lub bo'lgandan keyin odam tushkunlikka tushgan vaqtda bu xayol keladi va tushkunlikka chiqqandan keyin vaqt o'ylamaymiz. O'sha vaqtda to'xtatmaganingizdan afsonasizmi? Yo'q, afsonamiz. Boks sport turini tanlaganingizdanchi? Yo'q, umuman afsonamiz. Agar sizga yana qayta umr berilganda, yana shu boksni tanlagan bo'larmidingiz? Yana o'shanaqa legitimga o'xshagan raqiblar tushishini bilsangiz ham. Endi bu taqdir. Taqdir omad.
sohib tanladim. Agar mana o'zingiz ham ko'rdingiz, jarayonni ichida bo'ldingiz, agar mana shunaqa gender masalalari bilan bog'liq muammolar bo'lib, yana ayollar o'sha sizga o'xshagan raqiblar, sizga tushgan raqibga duch kelsa qizlar, bu qizlarni ham sog'ligiga, ham ruhiyatiga ta'sir qilishi bu tabiiy. Bunga qanaqa fikr bildira olasiz? Men o'ylayman, bu bunday boks qizlar orasida, ayollar orasida boksni nufuzi tushib ketishiga olib kelmaydimi bu? Nufuz tushib ketishiga olib keladi. Bu nohaqlik deb o'ylayman, chunki baribir gender tengligi bir xil bo'lmagandan keyin u kuchli hisoblanadi. Baribir уже tana kuchaygan o'g'il bola, xuddi o'g'il bola kuchi bo'ladi-da. O'shanga kuchlar teng bo'lmaydi. Shunda ayollar boksi pastga qarab ketadimi? Shunday. Uni saqlab qolish uchun nima qilishimiz kerak? Biz qila olmaymiz, to'g'ri, lekin biz shunaqa radiyalar yoki pretensiyalar. Sizda shunaqa mana shu jangdan oldin bo'ldi-ku, Iman Xalif bilan o'sha italiyalik bokschi 16-14 sekundida jangni to'xtatdi. Sizda ham shunaqa to'xtatish imkoni bor edi. Xayolingizga keldimi to'xtatsammi degan? Yo'q. Yoki uni ko'rib, bilib turib undan o'sha jangga qarshi nimadir qilish xayolim kelmadi, to'xtatmasdim. Bu ko'pchilik lekin buni kutdi va bu agar shu ishni qilsa, ya'ni Liyutinga qarshi jang o'tkazishni qoldirishi yoki rad qilishi bilan jang qilishni rad qilishi mumkin. Agar shunday qilsa ham biz Sitoradan xafa bo'lmaymiz degan gaplar ham bo'ldi. Albatta bunday gaplar ko'p bo'ldi, lekin baribir to'xtatmasdim, chunki shuncha yil mehnat qildim, murabbiylarim mehnati, menga bildirilgan ishonch. Ham desam, men bo'lgan taqdirda ham, boshqa o'zbek qizi bo'lgan taqdirda ham to'xtatmasdi deb o'ylayman. Xullas, Umar Krimlyov aynan jinsi bilan bog'liq muammolar bor sportchilarga qarshi jang qilgan qizlarga nisbatan ularni yonini olib chiqdi va musobaqadan keyin ularga pul miqdori belgilandi. 100 ming, 50 ming ularni murabbiylariga ham, o'zlariga ham pul berilishi haqida post qo'ydi, xabar chiqdi. Bu haqda siz ham eshitgansiz albatta buni. U pullar, pul mukofotlari berildimi? Yo'q, hali berilgan yo'q. Tez orada beriladi degan umiddaman. O'zi ishonch bormi uni berilishiga? Qanchalik? Umar Krimlyov har doim gapida turgan odam. Agar u pul berilsa, uni nimaga sarflaysiz? Sir bo'lmasa agar. Toshkent shahridan uy olaman yoki biror biznesga. Biznesga tekib yuborasiz. Ilohim, niyatingizga yeting va pullar, bu pullar sizga to'liqligicha qo'lingizga kelib tushsin. Albatta, har bir sportchi mehnatiga yarashasini olish kerak va bunga ishonamiz biz. Siz ham o'z mehnatingizga yarashasini, balki ortig'ini ham olasiz. Va bu mehnat qilishda, o'z ustingizda ishlashda hech ham to'xtamang. Bizni kuzatuvchilarimizga, o'zingizni muxlislaringizga fikrlaringiz bo'lsa bemalol. Taraqqiyot haqidagi taassurotlaringizni o'zgartiring. Cherry Tiga 8 Pro Max. Bu uslub, texnologiyalar va dizaynning timsolidir. Ne fikrlar, endi shu rahmat desam bo'ldi. Avvalambor sizlarga meni e'tibor berib, meni taklif qilganlaringiz uchun kattakon rahmat. Va meni kuzatib, shuncha musobaqa davrida duo qilib, qo'llab-quvvatlab turgan xalqimizga, qarindoshlarimizga, ota-onamga kattakon rahmat deyman. Alloh sog'salomat bo'lsin. Va bizni eksklyuziv intervyularimizni kuzatishda davom eting. Bugungi mehmonimiz Olimpiada o'yinlari ishtirokchisi Sitora Turdibekova bo'ldi. Rahmat kelganingiz uchun, tashrif uchun.